kellen sala omlaga tayyorganlikni ketyapti. Qolisi chiroyli qilib kelin salomi marosimini o'tkazamiz. Hujon navari kelin muborak bo'lsin sizga. Baxtli bo'lasiz inshaalloh. Hamma mana salomga tayyor. Ili parapam mana glavniy postela. Ha? Gap xaroy birmana? Keling. Yor-yorlarni etamiz, o'langlarni etamiz, kelin boshamizni oq chiqamiz. Azizlarim, chi otomon salomlarga tayyor bo'lsanglar, salomlarimizni boshlaymiz. Oldi berdi do'konimizni ochamiz. Amma deganda amma kelsin, xola deganda xola kelsin. Xudo poshalarimizni shoshirib qo'ymaysizlar. Eng avvalo yaratgan Allohimga, payg'ambarlarimizga. Ana undan keyin qarindosh, urug' buvijon, ammajon, xolajonlar, hammalarni spiskalarni yozib oldik. Bitta chaqiramiz. Xudo poshalarimizni shoshirib qo'ymaysizlar, sog'ola adashib ketib qolmasin. Qani marhamat. Boshladi-ku, boshladi. Oshga piyoz tashladi. Yadetaligaralar, paygambarlar ruhunu, shodetaligaralar.
Salam, salam, yar yar.
Azoda xon xolalari kelin salom yoryor. Qabul aylay Dilaram xolajon sizga salom yoryor. Come back.
yor. Qayni singilni farzandlari qanisizlar? Qayni singilni o'g'il qizlari. Qani ularga ham sovg'a bormi? Ana. Yurishlarim ustadan shu uydadir erka toya. Qaynona bu jonlari, qaynonalari birgalikda kelalla, bitta o'g'il bola bo'lsa olib kelinglar shu kelinimizning yuzlarini ochamiz, yuzlardagi dasturmonchalarni olib, yaxshi niyatlar bilan to'y qilmoqchi bo'lgan insonlarga tarqatamiz qani. Kelasiz yuring qudam. Qilar ishi qildik, to'y qildik. Hamma bizga o'xshab to'y qilsin deya chorlab chaqirasiz. Bitta chiroyli qarsangizni chalib bersangiz, albatta Gohar opa meni eshitotgan bo'lsalar. Gohar opa chorlab olasizlar yonimga. Menga ham dasturxonchani berishdi, yaxshi to'ylar qiling deb rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Bu yerda dasturxoncha tarqatilyapti, hammaga birdek tarqating. Gohar opa keling bu yerga. U yerda sizning ishingiz yo'q, u yerda bu yerga keling. Gulchehra opamlarni olib chiqing bu yoqqa. Yuring qudam deng. Qizi bor, nozi bor de. Bugun mehmonlar. Qarsang chalmaymizmi? Hamma dasturxoncha bilan ovora. O'zim o'rgilaysizlar-da. O'xshaysizlar, o'xshaysizlar. Hali aytganimdek, kadr ortida juda ham chiroyli duolar, juda ham chiroyli yaxshi gaplar bo'ldi. Niginaxon yolg'iz qiz ekanlar, yolg'iz farzand ekanlar, o'g'illari ham qizlari ham mana shu Niginaxon ekanlar. Endi xudo xolisa kuyovimiz o'g'il bo'lsinlar. Aytganimdek, navaralar ko'p bo'lsin. Ko'p bo'lsin navaralar. Mana shu Niginaxonni va kuyovimiz Javohirjonni baxti kamollarni ko'rib yuringlar. Agar qalbingizda tugib qo'ygan yaxshi niyatingiz bo'lsa, marhamat. Hozir gapiringlar, chinoxona, murodxona deyishadi. Yaxshi tilagingiz bo'lsa, qaysi biringizdan boshlaysiz? Ayting chaqirib. Ha? Farzandlarimiz, xush qaysi, bizga ko'p xizmat qilgan. Qizim borgan joyda ko'p foydali bo'lsin, farzand sen davlat bo'lsin. Keyingi yillarda bir avlod deb jon besh milliondan olib kelish nasib